ikkala anguslarni zo'rlari kelibdi. Mana xudo xohlasa sizlarga chiroylab yoritib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Universal bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Jumbog'ish Qo'ng'irot mahallasida Qobiljon akamizlarda xonadonlari keldik. Akalar bu yerda anguslarda juda ham zo'rlari bor. Xudo xohlasa hammalarga ma'qul keladi inshaalloh. Bular sizlarga qo'ldan kelgancha chiroylab yoritib beramiz. Videodan uzoqlashmay, videolarimizga bitta-bitta layklar turib, kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi kunimiz 8-iyun, haftaning shanba kuni, 2024-yil. Xudolasa, buqalarni ko'ringlar, akalar juda ham zo'r. Xudolasa, tonnalik bo'ladigan yaxshi narsalar kelibdi. Bularni sizlarga chiroylab yoritib o'tamiz. Arqalarni qaranglar, akalar. Dumba savorgan, ba misol. Assalomu alaykum. Qobiljon aka. Tuzimsiz. Assalomu alaykum deymiz hammaga. Anguslarimiz keldi, xudo xohlasa bitta mana. Gap yo'q. Soniga 50 bosh. 50 bosh, ha? Ronda 50 bosh. Gap yo'q. Ana akalar, xudo xohlasa zo'rlardan kelibdi. Changitvoryapti-ku aka bu, ha? O'ynaqlab turganlardan ekan akalar, xudo xohlasa. Narxlari arzon yo'lida bo'ladi, chiroylab kelishtirib aytadi hozir akamiz. Lekin nechta partiya buqa ko'rsatamiz bugun obunachilarimizga? 3 partiya buqa ko'rsatamiz. 3 partiya bo'ladi. Buni akalari ham chiqadi hozir. Akalari ham kelganmi? Ha, akalari ham kelgan. Hech gap yo'q. Greenfordlarimiz bor. Greenfordlar bor-a? Sementallar nima qildingiz aka? Sementallar Xorazmga ketdi bitta joyga. Xorazmga berib yubordingiz. Xorazmga ketdi akalarimizga, xudo xohlasa yetishi bordi ular ham. Angus chiqarib yubordim, keyin 23 ta angus berdim. Samarqandga 14 ta angus, shunaqa ishlarda Andijonga o'zimizni. Xorazmlik akalarimiz chaqqon chiqib qolibdi-da, xudo xohlasa. Akalar shoshiladigan joylar lekin anguslarga qaranglar mana. Hozir Aberdeen angus 100 ga 100. 100 talik variantlardan, ha aka. Qumboy, urraganlar deganlari ana shu bo'ladi. Gap yo'q. Ko'rgan odam o'zi bittada yuragi jiz deydi yon ekanda. Ha, uka. Ha, bir 6 tasimi 7 tasida uka. Mana bu bitta nimasi oqi bor. Ko'zidami? Ha. O'z ziyoni yo'q uka. To'g'ri, ana shu buqa yetilgungacha o'zim javob beraman aka. Oqishni saqlamaydi uka, xudo xohlasa. Ishtahasiga, yurish turishiga nima qilmaydi bu? Mana akalar. Uka o'zi yetib turibdi. Bir hafta sog'ligiga javob beriladi uka, xudo xohlasa. Bo'ldi. Gap yo'q. Buni endi aka obunachilar ko'p kuttirmaylik. Narxlarni aytaylik, keyin sekin ko'rsataveramiz. Chiroylab kelishtirib bo'ladigan. Nima ish qilamiz? Qarang uka. 15,5 milliondan uka. Aha. 6 ta chiqarib beraman. 6 dona. Ha. 16 milliondan uka. Aha. 16 milliondan 15 ta chiqarib beraman. Yaxshi. 17 milliondan 15 ta chiqarib beraman. Shundan hisob 36 ta bo'lyapti. 14 tasi uka. Aha. 14 tasini 18 milliondan nima qilib beraman? 18 milliondan, ha? Aytilgan narxlarda xayri bormi? Xayri bor uka. Xayri bor, ha? Xayri bor. Agar donalabga olaman desam uka. Aha. 15,5 million so'mdan. Ha uka. Agar 3-4 ta oluvchilar bo'lsa, hali naqalar oladigan bo'lsa 19 million ichidagi to'laveradi. Tanlab olishga eng zo'rlar. Xuddi shunday. Asli hammasi zo'r. Endi hozir yana nima deydi? Tafovuti bor-da. Razmerida shu. Razmerda. Qolgan aka uka bular hammasi. Hozir 14 tani bir joyga olsa 18 dan dedingizmi? Ha. 18 dan. Agar buni Qobilbek uka 50 tani bitta joyga oldim deb aytadigan aka ukalarimizga uka. 16 million 200 ming so'mdan 700 beraman. Respublika bo'ylab. 16 million 200 ming so'mdan. Albatta. Bitta joyga yetib boraveradi. 16 dan qilib olsak bo'lmaymi shuni?
16'dan? 50 başta. Az günde yürüyordun, meyle işi bitiyor herhalde. 16'dan az günde. Elbette bu. Gepler. Magazin bahu olmaz. Peki ülkeler hemen sodasını kıp, dolasa çırayla geplerse buna. Heyri var. Etilgen nehrlerde. Ekemiz nömrlen kıp payamız. Özbekistan böyle basayım, bitti asayım, bittiz biri yapın. Daha geç şükür. Hareket kıp, koldan gelince hareket kıp, bittiz biri yapın. Yani hem megeyem, bir de yok olmayız. Sizden benim. Doğru. Doğrusu. Bittiz, yaş göre bittiz. Yaman göre her kıp. Şuna kıp. Koldan gelince, üyler getkizir biri yapın. Şimdi bu hayat kanunu da hem mege yakıştı ilacı yok. Yani özüm komentariyada hem böyle yaptı. Köpçelik yaş fikirde köpçelik ki yok mu yemez. Şuna kadar çekinde bu hayat. Hala köy daha olasa adirdin en güçlerimiz bana. Koldan ki gençe ekeler sizlere yetkisi bir adı ekemez. Dolayısıyla içkerde yani kettir oğları var. Nahlar işitilen yetilgen nahlarda heyri var. Dastafkaları içi de ki yetilgen nahlar içi de. Ben şimdi aldım mesela değil mi lan? Hı hı. Öyle. 16 milyon gibi alıyordu. Aha. Evet. Yüge 16 milyon gibi yeti barardı. Gel yok. Artıça pul serpilemeydi. 15 yerim gibi yeti barardı. 17 gibi alıyordu. 17 gibi yeti barardı. Gel yok. Artıça pul... Yani ne kılınmıyordu üstüce. Gel yok. Ekele bu dastafkası içi de diyelgen nersenin sebebi. Yani mal üstüge minilmeydi eke. Yok yok yok. Mal üstüge minilmeydi. Ekelerimiz her iki günde biri de Vaha taraflarga, özümüz Toshkentlarga mol çıkaradı. Uşanı. Erta gelikke o da halası Surxondaryoga bar, Xorazmga bar. Telefon qilishurar. Telefon qilurar. Bittagi yo'lga chiqadim mollarimiz. Bo'ldi, gap yo'q. Ikkalasi Surxondaryodan Xorazmdan, masalan, aloqaga chiqarasizlar, o da halası. Mollarda. Tushirib ketaveradi. Hamma joyga. Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Jizza, Sirdaryo hamma yoqqa tushirib ketdi. Angren. Bo'ldi. Endi bular olib kiraverak aka. Kiramiz bular. Nari kattalarni chiqaraylik. Xudolasa. Akalar bu qolar zo'r lekin. Mana bu yoqda Greenford bor, nari yoqda Anguslarimizning akalari bor. Ularni ko'rsatib o'tamiz mana. İnşallah videolarga bitta like'lar turib kanalga mehmonlar obuna olib qo'yasizlar, mana shunaqangi buqalarimiz sizlarga yoritib o'tamiz bizlar. Jigarlar, nima deyapti buqalarimiz? Oh. Chanqab qolibdi aka bular, ha? Ha, aka bular. Havo issiq aka. Orqalarini ko'rsatam. Voh. Olgis kelmaydigan odamni ham yuragini bir o'ynatib qo'ydi anova bular, ha? Ashna qilib 10 tani bitta agar hali nimasiga olib borib qo'yib, qurasiga olib borib qo'yib, ana ukalarini hamda masalan. Aha. Bir 8 oydan keyin shunday og'iliga shunday kirsa uka. Anada. Ana. Ana. Mol boqishdi kayfini ko'pchilik bilmaydi deyapti. Bu mollarda kayfi boshqacha deb. Chiqyapti hozir YouTube'larda. Ha, shunaqa-da. Ana bu. Ana akalar. Qolar qaranglar. Voy dot deyapti bu qolamiz, ha. Ha, biz o'ta chempion aka. Bo'ylari ham zo'r ekan buni. Gap yo'q. Uzunligiga ham bitta e'tibor beraman. Tozasi ekan, aka, tozasi. Uzunligiga ham e'tibor beraman. Bular Titanati kemasi bu, aka. Mana aka. Uzunligiga e'tibor beraman. Gap yo'q. Oh. Tiyib qo'ymasa bo'ldi, ish qilmayib. Bular yomon bo'ladi-da. Arqadan tikshak yetkazib tuyib qo'yaveradi bular. Uni olib borib, xudo xohlasa bitta qo'yib yuborib. 10 bosh aka bu yerda. 10 bosh. Gap yo'q. 10 bosh. Bo'ylarni o'tib yetib ketaman. 1.30dan to 1.45gacha. 1.45 chiqadi deysizmi? Ha, chiqadi. Uni ikkalasi mana 3tasi chiqadi. 1.40 ham deyuring mayli. 1.40 deyaveraylik. Ha, endi plus minusni o'zlari nima qilish bo'laveradi.
Etilgan razmerlar ikkalasi plus minus. Taxmin etyapsizmi, o'lchab ko'rdingizmi aka? Taxmin ya. Taxmin etilyapti ekanlar. Bo'lgani oldin bilasizmi? Ha. Ustachilik bilan shug'ullanganmiz ekanlar. Biz ham usta bo'lganmiz, eshik ramusta. Ha, shu. Hozir MDFga o'tib ketdik. MDF bo'yicha nima bo'lsa, telefon qilaverasizlar bizga. Mana aka. Nomlar qo'yib qo'yganmiz. Ular aka nima deymiz? Uzunligiga. Uzunliklari mana uzunligim. Molda umuman ayb nuqson yo'q aka. Bitta o'sha ko'zida nimalar bor ekan, o'sha ozgina. Aha. Yopishtirib aytaman faqat. Ha, debdi. Aha. 20 dan uka. Mhm. 23,5 million so'mgacha. Maydalabga. Ha. Agar uni uka menga chiqarib yubor degan aka ukalarimizga uka. Mhm. 22 millionni yetkazib beraman men bularga. 22 milliondan, ha? Albatta. Gap yo'q. Oldi besini joyida 520 kilo olingan bu mollar. Oldi besi. Eng pasti 430 kilo olingan bular joyida uka. Joyida. Ha. Hozir holatiga. Endi hozir qaytyapti endi, sekin-sekin. Ana. Minus minus de endi shu holatiga. Endi hali hozir keladi deb ayta olmayman. Balkim oshib kelib qolar. Balkim oshib kelib qolar. Avvalambor xudo aka. Lekin buqalarni holatlari yaxshi ekanlar. Bular endi kundan kunga yetolaydigan, vazn yig'aydigan narsalar. Dolasa uyaltirmaydi. Ha, uyaltirmaydi. Nimaki maqsadda boqsalar ekanlar, xudo xolasa maqsadlarga yetkazadigan buqalar bular. Gap yo'q. 22 millionda ham bitta optim joyiga uka magazin baho emas. Xayriga o'tib beriladi. Etilgan narxlarda xayri bor, ha. Albatta uka. Xayrlari bor ekanlar. Xudolasa buqalar sifatlariga baho berib qo'yaverasizlar o'zlar. Eng kichigi mana shu mana bitta. Mana mana, ha. Mana. Eng kichigi o'sha. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, buni ham qamoramiz aka. Bo'ldi, ha. Mana akalarimiz ko'rishdi, xudolasa ma'lumotlar barchasi berildi. Akalar, lekin buqalarimiz yaxshi ekan. Xudolasa kim olsa ham bu ancha buqalarimiz xursand bo'ladi. O'zi buqani yoniga yem bergan kirganingizda ham kayib qo'yaverasiz, shunda chiqib ketadi o'zi. Ay, o'kadi. Shuncha-munchasi. Narxi ham lekin yo'lda bo'ldi, yana xayri bor deyapti akalarimiz, xudolasa. Ana mana aka, ishga sig'mayapti, ikkitasi uka. Ana, cho'y janavarlar. Endi Greenfordlarimiz, ha? Gap yo'q. Mana akalar, yoshlari. Bular necha oylikdan necha oylikgacha ekan aka? Qaysilar? Shularda? Bu qoramiz uka. 8 oydan 10 oygacha. 8 oydan 10 oygacha. Mana bular. U qoramiz uka 11 oydan 12 oygacha ana qoramiz. Kattalar, ha? Ha. Mana uka. Angus zoti uka. Aha. Yangi ikkita kurak chiqarganda uka bir tonnaga yetib boradi. Agar ishonmay turgan odamlar uchun uyimga kelsa mana turibdi. Endi ikkita kurak chiqargan bir tonna jivoy bo'lsa. Tirik bo'lsa aka. Gap yo'q. Ana uka bularimiz. Mana akalar Greenfordlar. Yangi partiya bular akalar, xudo xolasa. Soniga 16 bosh shunaqa uka bu. 16 bosh. Voy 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 voy. Bo'g'ozmi oldi ta'mini beraydi. Nima aka buni bo'lsa? Ha, o'zi ham ishqim novasmi bu? Ha, novas uka. Ayiqqa. Ayiqqa o'xshab ketdi haqiqatdan ham. Gap yo'q. Bemiyor yirgan akalar. Turishini qaranglar mana. 16 bosh aka. 16 bosh. 16 bosh buqalarimiz ekan bular mana. Tozasidan, ha bular, ha? Ha, uka. Toza 100ga. Kechagacha nima qo'laveradi bularda. Mana rangiga e'tibor olib bering. Tozasi mana uka. Qora qizil bo'ladi. Qora qizil, ha? Mana uka. Baxmal rang bo'ladi uka, mana. Mana uka. Ha, mana qarang aka, yurishini.
Yürüyüşleri hem zor var bu ne? Aldı. Bemalol. Ne gel ha? Bularımız... Şahsız. Neç aylıktan neç aylık geçer? Bularımızı ki? 7 aylıktan ki? Hı hı. Ta 10 aylık geçerçi de var bular. 7 aydan 10 ay geçer. Hı hı. Benim... Tekte 11 aylıkları var geçerçi. Hmm. Oldu 11 aylık eken. Oldu 11 aylık. Oldu 11 aylık eken. Yap yok. Hali yaşı yetmeyen eken. Hali yaşı yetmeyen. Daha haklısa. Bu kalarımız yaşı eken. Yani kim gelir makul kip olsa ekelimiz. Nömrülen kutlayalımız. Alaka geç kurasılar. Bunlar ne dediğimiz endeki? 16 bunlar başta. Bunlar dünkü ekseriyatı. Hı hı. 12 milyondan 16 milyon geçer. 12 milyon da 16 ha. Milyon geçer. 2'de 3 tanesi var 17 milyon gibi bu. Kaçlar yani bana bunlar mı 16 milyon? Yok. 17 milyon. 2'de 17 milyon. Aha. Bunu yan boyların halis bitti yetince eke. Boyu mu ki? Aha boyu ne? Halis. İkalası duru 25 plus minus oyun oranı. Şimdi ben rol ne de beterli mi? İng balantları mı? Ha. İng katları. Bro 25 plus minus. Ana oları mesela bana. Bro 20 plus minus. Ana bu. En kiçkinası mana bunu oyagan ha. Mana ekan en kiçkinası. Bro 15 chiqib oradi mana shular. En bro 15 dan bro 25 gacha. Bro 10 ham chiqib qolishi mumkin. Plus minus taxminiy etilyapti aka ukalar. Albatta. Xolasa. Endi buni yoshi ham kichkin ha, 7 oylik deyadimizmi? Ha, 7 oylik. 7 oylik deyildi. Xolasa. Bir joyga nima deymiz aka? Bir joyga mi aka? Aha. Bir joyga 13 million 8 million so'mga yetkazib beraman. 13 million 8 million. Kami bor. Ana shu mollarda bor-ku? Ha? Mana 16 ta bo'lsa mana 11 12 chiqaryapti odamlar ha? Mhm. Qondada yuradi o'shalar. Urusida uki mana. Ana shu mollarga e'tibor beraman-da mana. Mana. Plasiga uki hozir yo'q deganda 300 kilo o'ynaveradi mana shu mol. 300 kilo chiqaveradi ha? O'lchab ham olasiz, ko'rib olasiz bu mollarni. Mhm. Bularimiz taroziga yo'q. Taroziga yo'q. Polvon aka. Sababi uka endi xalq hamma oyoqlar sotyapti. Bizda ham shunaqa uka mana. Lekin taroziga ham aytilgan narlarda chiqaveradi aka. Ha uka. Behijolat. Bittasi oldi uka. Ha deb turing. Bittasi oldi. 820 kilo keladi dedim. Ikki tangi usta. Ha. Ali odam aytdi 750 kilodan oshmaydi dedi. Mhm. Uyiga asobini olib borib uka. Taroziga shunday olib chiqqan ekan. 270 kilo kelibdi uka. Bu yolg'on gap emas. Men paketigacha chiqarib beraman bu narsani agar. Real nega berganman? Asaka shahriga berganman uka uni. Gap yo'q. Ana. Sababi uka men bularni akam bilasiz Rossiyada yuradi. Mhm. Gulshanbek ekansiz. Akam do'st chiqaradi menga. Har bittasini tarozda o'tkazib chiqarib beradi menga bularni. Har bittasini bularni. Shunchaki uka men ham qo'rqmasdan gapiraveraman. Qo'rqmay gapiraverasa? Albatta uka. Isbot dalil bo'lgandan keyin. Ha uka. Bo'ldi keyin uka mana hozir bir 15 bo'lsa mana ha masalan. Aha. Ana shu molim 13 millionga yetib boradigan bo'lsa uka. Aha. Shundan 30 sant katlab olam 13 millionga bitaveradi. Lekin zoti bo'lish kerak buni. Hamma narsa zotda. Hamma narsa uka. To'g'ri. Zot katta rol o'ynaydi aka ukalar. Albatta uka. Misol angusingiz bilan buni bo'yi bir xil, narxida farq qiladi. Zotida farqi bo'ladi. Hamma narsasini ham mana uka. Olib boradi, xudo xohlasa olib borib foydalansa uka. Biz ham xursandmiz uka. Burisi. Nima gap? Biz ham masalan xalq
haydaqsin deb olib kelyapmiz. Gap yo'q aka. Shunchalik uyda o'tirib olib, hali yozish uchun ham kelmayapmiz buni. Otangga rahmat deb qo'ysak xursandmiz uka. Gap yo'q. Ana narsa halolidan bersin deyiladi-ku. To'g'ri, halollik bor joyda hamma narsa yaxshi bo'ladi. Yaqin yerdan kelmaydi. 5000 km'dan keladi uka. 5000 km. Ha, albatta uka. Bu yetib kelishni o'zi olsam bas bu mollarni. Xullas, aka-ukalar, narxlar aytildi, buqalarni ko'rdilar mana. Bo'ybaslari aytildi, yoshlari aytildi. Xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz albatta. O'tkizgan vaqtlarga hammalaringiz rozi bo'linglar, xudo xolasa. Yangi partiyalar kelyapti yana. Sizlarga birinchilardan bo'lib yetkazib berishdan harakat qilamiz, xudo xolasa. Kanalga mehmonlar obuna olib qo'yinglar, xudo xolasa mana shunaqangi yangi partiyalar kelganda sizlarga birinchilardan bo'lib yetkazib beramiz inshaalloh. Hammalaringiz chorvalaringizga Alloh baraka bersin, musofirdagi akalarimiz ham bosh omon bo'lsin. Hammalaringiz sog' salomat bo'linglar. Sog' bo'lasizlar.